Raqamlashtirish har bir sohaning samarali faoliyat olib borish kafolati. Energetika tizimi ham bundan mustasno emas. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 22 avgustdagi axborot kommunikatsiyalar sohasini yangi bosqichga olib chiqish tadbirlari to'g'risidagi qarorida Uztransgaz aksiyadorlik jamiyati faoliyatiga raqamlashtirishning samarali mexanizmlarini joriy etish ko'zda tutilgan. Xususan, bugungi kunda Uztransgaz aksiyadorlik jamiyatida raqamlashtirish doirasida ikkita dolzarb loyihalar amalga oshirilmoqda. Ulardan energiya resurslari hamda texnologik jarayonlarini monitoring qilish avtomatlashtirilgan tizimi hamda tezkor dispetcherlik hisobini yuritish avtomatlashtirilgan tizimidir. Ushbu tizimlarni joriy qilish orqali jamiyatda tabiiy gaz hisobini yuritishda inson omilini qisqartirish, undagi ko'rsatkichlarni nazorat qilish sonini oshirish hamda tabiiy gaz yo'qotishlarini qisqartirishga erishiladi. Bugungi kunda gaz taqsimlash stantsiyalarida Urganch Transgaz Unitar korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan blok bokslarda yangi turdagi kontrollerlarni o'rnatish jarayoni amalga oshirilmoqda. Ushbu jarayon oktyabr oyida yakunlanishi ko'zda tutilgan. Energiya resurslari va texnologik jarayonlarning hisobini monitoring qilish avtomatlashtirilgan tizim ishga tushishi bilan energiya resurslarini tejash orqali energiya iste'moli samaradorligini oshirish, gaz uzatish tizimi faoliyat ko'rsatkichlarini aniq yuritish, eksploatatsiya xarajatlarini kamaytirish imkoniyati paydo bo'ladi. Prezident qarorida shuningdek tezkor dispetcherlik hisobini yuritish avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish ham rejalashtirilgan. Bu orqali gaz zaxiralari va balansini hisoblashni avtomatlashtirish, operativ dispetcherlik hisobini optimallashtirish, ishlab chiqarishdan tashqari yo'qotishlarni kamaytirish mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda mavjud tizim orqali tabiiy gaz 6 texnologik parametr bo'yicha tadqiq qilinayotgan bo'lsa, mazkur tizimlarning joriy etilishi ayni ko'rsatkichni 64 taga yetkazish imkonini beradi.